Yaxshi bo'ldi, lekin. Voy, assalomu alaykum. Keldinglarmi? Tushunmadim man. Bizani спальный da nima qilyapsan san? Nima qilardim? Kine. Yomon pismisiz a? Yangi ko'ylak olganingizni aytmaganingizni qarang. Как раз bugun boradigan joyim bor edi. Bitta kiyib borib kelay, kine. Mayli, mayli, Dilnoza, kiyib borib kela qoling. Hali o'zim ham kiymagandim. Ona, yaxshi o'tiribsizlarmi? Keliningiz bilan bir magazinga chiqib, bir aylanib kelaylik. Ketib ketdi uyda, xo'pmi? To'xta, bolam. Ha? Yaxshi o'ylabsan. To'xtab tur. Dilnoz, как раз zerikib o'tiruvdim deyotganding. Tur o'rningdan. Aylanib kelasan. Мороженое olib berasiz a? Ha, bo'pti. Sanga olib kelardim. Yura qol endi. Oyi, oyi, akamchi bir dunyo shokoladlarni olib kirib ketdilar zalda. Yo'q, e. Voy, nega zaldan oladi? Mehmonlarga qo'yib qo'ygan shokolatimni. O'zligicha kelinim bilan romantik qilishmoqchidir-da. Qani, yurchi. Yuring, oyi. Onasi, qaysi biridan yeging kelyapti? Anisidan. Mana bundan birinchi ichinglar, ha? Keyin itoqda mana bunaqa qilishamiz keyin. Ey xudoyim, adasi, bu uyda kechasi ham tinchlik yo'q a. Ho, romantika qilasizlarmi? Ha, shunaqa niyating bor ekan. Ha, onani, singlingni chaqirsang bo'lmaydimi bir og'iz? Ha, bizani ham shokolad yegimiz kelyotgandi. Yur, Dilnoza, biza ham bir romantika qilib o'tiraylik shirinliklar bilan.